Din ishlari bo'yicha qo'mita matbuot xizmati taqdim etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2018 yil 16 apreldagi diniy ma'rifiy soha faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan O'zbekiston musulmonlari idorasi huzurida Vaqf xayriya jamoat fondi tashkil etildi. Qarib 100 yil davomida yurtimizda unut bo'layozgan islom ahkomlaridan biri sanalmish Vaqf faoliyatini yana amalga tatbiq etish tashabbusi barcha qalbi pok yurtdoshlarimiz tomonidan katta quvonch va cheksiz mamnuniyat bilan kutib olindi. Vaqf xayriya jamoat fondining asosiy vazifalari fuqarolarning diniy, ma'naviy va intellektual salohiyatini oshirishga qaratilgan tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, milliy va diniy qadriyatlarimizni asrab-avaylash, masjid va diniy ta'lim muassasalarining binolarini qurish, ta'mirlash, rekonstruksiya qilish, obodonlashtirish, moddiy texnik bazasini mustahkamlash, tarixiy me'moriy ahamiyatga ega ziyoratgohlarni saqlash, ta'mirlash, obodonlashtirish, ularning infratuzilmasini yanada rivojlantirish, diniy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot markazlari faoliyatini moliyalashtirish, ularning professor-o'qituvchilari, tadqiqotchilari, mutaxassislari va o'quvchi talabalarini moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, masjidlar va ziyoratgohlar xodimlarini, xususan imom-xatiblar, imom-noiblari, mutavallilar, muazzinlarni moddiy va ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, islom ilm fani va madaniyati rivojiga ulkan hissa qo'shgan buyuk ajdodlarimiz, zamonamizning yetuk olim va ulamolari qalamga mansub diniy ma'rifiy asarlarni chop etish va aholiga yetkazishga ko'maklashish, yurtimizdagi muqaddas ziyoratgoh va qadamjonlarning musulmon dunyosidagi nufuzini yanada oshirish, bu maskanlarga mahalliy va xorijiy fuqarolarning ziyoratlarini uyushtirish, ziyoratchilar uchun zarur sharoitlar yaratish, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlari, shu jumladan imkoniyati cheklangan shaxslarni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash. Ilk ijobiy qadamlar. 2018 yil 10 may. Vaqf xayriya jamoat fondi Adliya vazirligida davlat ro'yxatidan o'tkazildi. 2018 yil 18 may. Vaqf xayriya jamoat fondining asosiy va xayriya, zakot, vaqf uchun maxsus hisob raqamlari ochildi. Bank klient va SMS klient dasturlari o'rnatildi. 2018 yil 26 may. Click, PayMe, M-Bank, UPay to'lov tizimlari orqali va Capital Bank infokiosklarini Toshkent shahridagi 12 ta masjidga va Zangiota majmuasida pul qabul qilish tashkil etildi. Shuningdek, respublika bo'ylab 170 ta infokiosklar o'rnatildi. 2018 yil 28 may. Telegram ijtimoiy tarmog'ida Vaqf Uz kanali ishga tushirildi. 2018 yil 30 may. Fond tushumlarini respublikada mavjud bo'lgan 5500 ta infokiosklar orqali amalga oshirish tizimi joriy etildi. 2018 yil 5 iyun. Ipoteka bank, Orient Finans bank bilan chet el valyuta pullarini o'tkazish joriy etildi. Xayriya tadbirlari. Ramazon oyi munosabati bilan Olmazor tumanidagi kam ta'minlangan, nogiron va ko'p bolali 50 ta xonadonga xayriya tuhfasi ulashildi. Anka gematologiya markazida bolalarga xayr-saxovat ulashildi. Ko'zi ojizlar jamiyatida 200 kishiga iftorlik dasturxoni yozib berildi. Olmazor tumani Islomobod masjidida O'zbekiston karlar jamiyatining jami 200 nafar ehtiyojmandlariga Ramazon tuhfasi ulashildi. Aqliy va jismoniy kamchiligi bo'lgan, imkoniyati cheklangan bolalar maktabi, ko'zi ojizlar jamiyati, nogironlar jamiyati kabi tashkilotlarga 17 million so'm, kam ta'minlangan va yordamga muhtoj 33 nafar fuqaroga 66 million so'm, fondga yordam so'rab murojaat qilgan 186 kishiga 233 million so'm yordam ko'rsatildi. Masjid va madrasalar uchun kitob aksiyasi. Vaqf xayriya jamoat fondi tomonidan masjid va madrasalar uchun kitob aksiyasi doirasida hozirga qadar 5 ta viloyatdagi 133 ta masjidga jami hisobda 166 million so'mlik 5682 ta kitob yetkazib berildi. Sirdaryo viloyatining Boyovut tumanidagi 15 ta masjidga jami hisobda 18 million so'mlik 40 turdagi 735 ta kitob, Farg'ona viloyatining Quva tumanidagi 8 ta masjidga va Rishton tumanidagi 9 ta masjidga jami hisobda 26 million so'mlik 42 turdagi 750 ta kitob, Jizzax viloyatining Paxtakor tumanidagi 5 ta masjidga va Sharof Rashidov tumanidagi 26 ta masjidga jami hisobda 36 million so'mlik 33 turdagi 1240 ta kitob, Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanidagi 5 ta masjidga va Bo'stonliq tumanidagi 24 ta masjidga jami hisobda 36 million so'mlik 38 turdagi 1276 ta kitob, Andijon viloyatining Baliqchi, Andijon, Xo'jaobod, Buloqboshi tumanlaridagi 41 ta masjidga jami hisobda 50 million so'mlik 1681 ta kitob yetkazib berildi. Saxovat sohiblariga eslatma.
dinimiz manbalarida haqli deb belgilangan insonlarga xayru saxovatlarini yetkazish istagida bo'lgan mu'min musulmonlar vaqf xayriya jamoat fondining quyidagi hisob raqamlariga o'z mablag'larini o'tkazishlari mumkin. Unutmang, fondning asosiy maqsadi xayriya mablag'larini shaffoflik asosida, islom dini shariati ko'rsatmalariga binoan qonunlarimizga muvofiq tasarruf etish va o'z egalariga yetkazishdir.